Voy, mana odam nima qilyapti? Aka to'xtang, to'xtang, nima qilyapsiz aka? Nima qilyapsiz aka? Lab o'ylansindir. Voy, bering bu yoqqa. Nima qilyapsiz aka? Bering aka. Yo, nima qilganingiz bu aka? Jonga tegib ketdi aka, shtraf. Voy, nimaga aka? Nimaga sindirib tashyapsiz lab o'ylanib? Shtrafli jonga tegib ketdi. Ko'chada umuman yurib bo'lmayapti. Qanaqa shtraf aka? Mana bu yoqqa keldi aka, mana bu yoqqa. Nechi pul beradaringizmi? 15 million chiqib ketdi aka o'zi. Aka, avtoto'lov bor-ku, avtoto'lov. Boshlang'ich to'lovsiz hamma shtraflaringizni o'chirib berishadi aka. Plastik kartam bor, boshlang'ich to'lov so'rashadi-yu aka. Yo'q, aka, boshlang'ich to'lovsiz qilib berishadi. Mana nima qilganingiz bu aka? Oynalarni sindirib, mana qilganingizga qarang. Yo'q, qo'ying. Baklashka terib o'stirishchilik qilarkansiz. Aka, baklashkadan Voy. nima qilyapsiz tushunmadim. Bo'ldi aka, avtoto'lovga murojaat qilamiz. Aka, hammasini boshlang'ich to'lovsiz qilib berishadi. O'zi baklashka terib tirikchilik qilarkansiz aka. Baklashga tirikchilikdan aka, mana shunaqa qilib. Aka, ularga aloqa chiqsangiz, avtoto'lovga aloqa chiqsangiz, tonirovka ruxsatnomalarni ham boshlang'ich to'lovsiz qilib berishadi. Diska ballonlarni ham boshlang'ich to'lovsiz olib berishadi. Bo'ldi, aniqmi aka hozir? Aniq aka, plastikingiz bormi aka, pasportingiz bilan boraman hozir. Ketdi aka, hozir boramiz. Chiqing mashinaga. Qilib berishadi aka, o'tiring yo'qdan. Mana bu baklash qanaqa o'tiraman, baklashga to'lib ketibdi mashinangiz ichiga. Bo'ldi, hozir suramiz aka. O'ting yo'qdan bo'ldi, ketdi aka, charchadi.